Yigitingizga telefon qilib turib, "Men senga xiyonat qildim" desangiz, чёткий подарка mizda bor. Алло. Алло. Привет, Зай, как дела? Qalaysan? Да, нормально, как ты сам? Zo'r, qalay? Zo'r. Nima gap? Men bittasini yoqtirib qoldim, sizga xiyonat qildim. Nima? Xiyonat qildim. E, basharingni sani gapirayotgan gapingni qara. Oq qildim man sani. Nima? Oq qildim. Ey, подожди, подожди, пранк bu, пранк, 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 пранк. Ha. To'xtab turing, pul ham berib turing, pul. E, pashon. Подарка ni olib kel. Boshingdan qolsin подарка ng. Instagram orqali pul topmoqchimisiz? Реальный soqqa ko'tarmoqchimisiz? Man kursimga sizlarni taklif qilaman. Kursimiz 3 xil tarif bor. Birinchi tarif 500 ming so'm, Telegram kanal orqali video darslik tashlab beriladi. Zoom onlayn bo'ladi. Sizlar bilan прямой gaplashamiz, savollarga javob beramiz. Ikkinchi tarif 100 dollar, offline. Yonimizga keladi u bola, bizani prankimizga tushadi, o'zimiz uni profiliga отдельный kontent qilib beramiz. Undan tashqari biz bilan полный birga yuradi, haftada 3 kun 2 soatdan. Va 500 dollarlik tarifimiz bor. 500 dollarlik tarifimiz, bu bola keladi, shogird, bizani prankimizga tushadi, post kollaboratsiya qilib beriladi, история ham qo'yib beriladi va bir oy haftasiga 3 kun 2 martadan o'zimiz bilan olib yurib, praktikada birga o'rganadi.